Bu mavzu nomi aka-ukani o'rtasi bo'lgan mavzu. Bu mavzuga nima deb ot qo'yadi biroz o'ylanib, akamga xat deb, akamga jigarimga xat deb ot qo'ydim. Mavzu nomi, xutbaning nomi akamga xat. Qaysi biringiz bu joyda o'zini akasini yomon ko'radi, qo'lini ko'tarsin. Qaysi biringiz ukasidan nafratlanadi? Ko'rishmagan qancha bo'lib ketdi. Qo'lini ko'tarsin, aytsin, men yomon ko'raman akamni, ukamni deb. Nima ko'tarmaysizlar? 4 ta 5 ta shu yerda bilaman men. Bir-biriga yomon ko'rib, adovatlar bor. Nima ko'tarmaysizlar? Uyalyapsizlarmi? Haqiqatan shunaqa bir mavzular bor. Ochishlikdan uyalamiz. Xijolat bo'lamiz. Men bugun sizlar bilan har birtamiz ochiqcha gaplashamiz. Haqiqatan bu mavzu aka-ukalarning jigarlarining mavzusi bizning jamiyatimizda muammo bo'lib qoldi. Ba'zida akasi ukasi borib oron ochiq qilay, kechirim so'ray, birgalik qilaylik deydi, borib nima deyman deydi. Sukut saqlaydi. Sukut saqlagan bilan uning dardi ichida, alam ichida, jigarida. Shuning uchun bugungi mavzu akamga xat deb birinchi bo'lib men boshlab beraman sizlarga. Mümkün beni özge var ayta olmasam gerek akamga. Uyalışım mümkün. Yoki xijolat bo'laman. Yoki borsa meni eshitmasi mümkün. Bor ketdi. Endi bu dünyada har birdan dünyaning matolariga, mashaqqatlariga, muammolariga kirib ketganmiz. Ey aka, ey sevimli aka. Esizdami? Bir xonali uyda katta bo'lganmiz. Ha uy eski bo'lsa ham, endi buzilib ketaman desa ham, biz uyda juda ham baxtli bo'lganmiz. U uyda esizdami, ikkimiz uxlashdan oldin bitta yopinchiqni tolashib uxlar edik. Men hali-hali yonimda yotganlaringizni eslayman. Esizdami, uxlashdan oldin biz siz bilan maktabda bo'lgan narsalarni gaplashib yotar edik. Esizdami? Agar uzoq uxlamasak, gaplashib qolsak, otamiz, "Ey, uxlamaysanlarmi?" degan baqirgan dosh eshitgandan keyin kulib-kulib uxlab qolar edik. Esizdami? Falonchi qo'shnining o'g'li meni urganda yugurib, uchib kelib, achchig'iz kelib, o'zidan katta bo'lsa ham adovini berib qo'ygansiz, meni himoya qilgansiz. Esizdami? Ikkimiz futbol o'ynash uchun komandalar to'plab o'ynar edik. Esizdami bitta dasturxonda yeb katta bo'ldik. Esizdami opamizdan o'ynab achig'iga tegar edik. Esizdami bizning eng sevimli kunimiz shanba kun edi. Chunki ertaga bozor, o'qish yo'q, maktab yo'q. Otamiz uxla. O'ynama, bormaysan demar edi. Xolaganimiz qilar edik. Ey akajon, sevimli akam, jigarim. Esizdami yoshligingizda qattiq og'rib qolgan edingiz. Oldiga kelib, peshingizni ushab, istimizni sezib, sizga mehr berib o'tirar edim. Ha, men u paytlarni batafsil eslayman. Esizdami? Ikkimiz birga maktabga borar edik. Esizdami? Meni darsim birinchi tugab qolsa, sizni sinfingiz eshigining tagida kutib turar edim chiqishingizda. So'ngra birga aka uka jigar bo'lib qo'llarimizni yelkamizga qo'yib uyga ketar edik. Chunki onamiz menga vasiyat qilgan, akinga gap qaytarmagin, akingga urushmagin, sizga esa ukingni himoya qilgin, ukingga yordam bergin, yolg'iz qoldirmagin degan gaplar esizdami? Ha, men u paytlarni eslayman. Goh o'tirib u voqealarni, u qissalarni eslab yog'ida yig'layman, yog'ida kulaman. Vaqt o'tdi, kun o'tdi, oylar, yillar o'tdi. Maktab tugatdik, oliygoh o'qishlariga, universitetlarga kirdik. Ana shu universitetlar va undagi tanishlar, do'stlar bizni bir-birimizdan yiroqlashlikka sababchi bo'ldi. Men ana shu do'stlarimni
Yetti yot begonon dostlarımı sizden afzal körer edim. Men bunu inkor qilmayman. Hakikaten men bunu inkor qilmayman. Sizni yolg'iz qoldirib bir xonaning burchagida, narigi xonada dostlarım bilan yetti yot begonon dostlarım bilan gaplashib o'tirar edim. Hattoinki men bunu bekitmayman. Agar bir o'yinlarga, kulgilarga, mayovga chiqadigan bo'lsak, sizni yolg'iz qoldirib, do'stlarim sizdan afzal ko'rib, ustun qo'yib ular bilan chiqib ketar edim. Chunki men sizga ishonmardim. Chunki siz meni har bir yaxshi yomon qadamimni, yaxshi yomon so'zlarimni ota-onamga yetkizar edingiz. Bu sotqin bu menga dushman deb yurar edim. Estikina men afsus. Qanida ota-onam ana shu yomon so'zlarimni, yomon qadamlarimni bilganda mumkin men hayotim bunchalik bo'lmarmidi? Bunchalik muammo kirmarmidim? Men siz bilmabman mehribonligingizni. Va shuningdek siz buni ko'rib turib, siz ham meni o'zingiz hayotingizdan oz-ozdan sekin-sekin o'zingiz sirlaringizdan yiroqlashtirishni boshladingiz. Siz meni uzoqlashtingiz, men sizdan uzoqlashdim. Ikkomiz endi burungidek uxlashdan oldin kulib, gaplashib, suhbatlashib o'tirmaymiz. Siz o'zingiz xonangizda, men o'zim xonamda uxlar edim. Bu telefon o'lgur bormi? Sizning qo'lingizda telefon, mening qo'limda telefon. Yetti yot begona bo'lgan, qarindosh bo'lmagan, uydan narida bo'lgan minta-minta do'stlarimiz bilan suhbatlashamiz, minta-mintasidan hol-ahvol so'raymiz. Bitta uyda yashab turib, bir-birimizdan hol-ahvol so'ramaymiz. Bu haqiqat. Kun o'tdi, oy o'tdi, yillar o'tdi. Universitetdan tugadi. O'qish bitirdik, ishga kirdik. İşe kirgandan keyin bir-birimiz faqatgina bir haftada bir marta ko'radigan bo'lib qoldik. U ko'rganda ham shu dasturxon ustida o'tirib turib, ko'p vaqtimiz, asosiy vaqtimiz urush, janjal, tolashuv bilan o'tar edi. Siz o'zingiz fikringizni qo'llaysiz, men o'zimning fikrimga jon berar edim. Shunda qilib kunlar o'tdi, oylar o'tdi, yillar o'tdi. Uylandingiz. Sizi to'y kuningiz men rosa xursand bo'ldim, boshimga osmonga yetdi. Xursand bo'lganimdan kular edim, sekirar edim. Nimaga? Chunki ana shu baxtli yigit uylanayotgan baxtli yigit meni akam. Axir yaqinda men amaki bo'laman. Alloh azza va jalla o'g'il beradi deb niyat qildik, Alloh niyatimizni berdi. O'g'illi bo'ldik. O'g'illi bo'ldi. U bolani men akam o'g'lini bozorlarga, do'konlarga olib borar edim. Bu kim desa, bu palonchi emas, bu meni jiyanim, akam o'g'li derdim. Esdan chiqar meni ey aka. Unga o'zim kiyimlarni, liboslarni, oyoq kiyimlarni tanlab o'zim kiydirar edim. U meni akami o'g'li deb faxrlanar edim. Kun o'tdi, oylar o'tdi, yillar o'tdi. Men uylandim. Uylanganimdan so'ng har bittasi hayoti o'z bo'lacha bo'lib ketdi. Sizga qiyinchilik, dardlar, muammo, qarz, mashaqqat kelgan ekan, undan men bexabar bo'ldim. Siz esa menikidan bexabar bo'ldingiz. Va siz mol dunyoga muhtoj bo'lganda, siz meni oldim kelishdan uyaldingiz kelib so'ragani. Siz o'z do'stlaringizdan so'radingiz. Endi siz kelib so'rasiz, o'yladingiz-da. Agar ukamdan so'rasam, ana shu bitta adiyalning, bitta yopinchiqning tagida katta bo'lgan ukamdan so'rasam, u menda pul yo'q. O'z-o'zingiz epling. Mendan so'ramen. Yo'q menda pul deb quruq qaytarishlikdan, xijolatman qaytarishdan xijol uyaldingiz, qo'rqdingiz. Shu sababdan do'stlaringizni eshigini taqillatib, ulardan qarz oldingiz. Men bilaman, agar siz mendan qarz olganingizda bergan bo'lar edingiz. Lekin men sizga baribir bermagan bo'lar edim. Nimaga? Chunki paytlari men siz eshitsagim mo'ltirab borganimda meni quruq qaytardingiz. Meni quruq qaytardi-yu, qanday men quruq qaytarmayman deb qaytargan bo'lar edim. Shunday qilib siz mendan emas, balki yaqin do'stlaringizdan yetti yot begonalardan qarz so'raganim bordingiz. Shunday qilib kunlar o'tdi, oylar o'tdi, yillar o'tdi. Farzandlarimiz ko'paydi. Farzandlarimiz ham qiyinchilik tushadigan bo'ldi. Farzandlarimiz bu dunyoning matolariga muhtoj bo'ldi, kiyim-kechak,
yemoq ichmoq, maktabdagi muammolari. Gohida siz farzandlaringiz baxtli ne'matda, meniki qiyinchilikda bo'ldi. Bir vaqt o'tib, meni farzandlarim ne'matda bo'lib, siz farzandlaringiz muammoda bo'ldi. Meni farzandlarim sizning uyingizga borganda, sizning farzandlaringiz uyga kirib, yerda yotgan o'ng tomonda chap tomonda yotgan o'yinchoqlarni ko'rib, o'yinchoqlar mehr ko'zman qarar edi. Oldimga kelib turib, "Ey ota, nima sababdan ana shu o'yinchoqlarga men egador emasman?" deganda, ana shu savolni berganda men uyalmasdan, "Ey o'g'lim, chunki men mol dunyoga egador emasman" deb javob berar edim. Siz, "Ey akajon, ey jigarim, o'zingizni uyingizni har bir burchagiga qarashni boshladingiz. Har bir g'ishiga, har bir yeriga, har bir joyiga. Tom bo'ladimi? Tashqarisi bo'ladimi? Lekin siz jigaringiz bo'lgan ukes qishda soqotib chiqqani bilan, yozda yudab chiqqani bilan ishingiz bo'lmadi. Vaholanki men, vaholanki siz men uchun yoshligimdan xonadami, ko'chadami, stadiondami menga yorug'li chiroq edingiz. Doim istar edim. Bir kun ko'rinmasangiz, "Ona, akam qani?" deb so'rar edim. Siz katta bo'ldingiz, men istamay qo'ydingiz. Kunlar o'tdi, birinketin kunlar o'tdi, sizdan xabarlar ham kelmay qoldi. Shunaqa darajada men sizni sog'inar edim. O'tirib, chiroyli bir aka-ukalarni haqida aytgan seriallar ko'rib qolsam, yoki bir aka o'zini ukasini, o'lgan ukasini qabrini quchoqlab yig'laganini ko'rsam, bilmagan holda dod deb yig'lar edim. Nimaga bilmayman, lekin haq gap. Agar seriallarda, kinolarda bir aka o'zini ukasini himoya qilsa, yoshligimda siz meni himoya qilganlaringizni eslab sizni sog'inar edim. Kun o'tdi, vaqt o'tdi. Shuna darajada men bir aka-ukani haqida bir she'rlar eshitib qolsam, birodarlarim, qo'ni-qo'shnilarim o'zining akalari bilan bir bo'lib to'ylarni birga o'tkizsa, muammo problemasini bir hal qilsa, sizni sog'inib yig'lar edim. Men sizdan uzoqlashdim, siz mendan uzoqlashdingiz. Mana shu dunyoni oqimidan bir oqib ketdik. Vaqt o'tib, siz xotiningizga quloq soladigan bo'lib qoldingiz. Xotiningizga, jigaringizga demayapman, xotiningizga. Xotiningiz aytgan so'zlar tasdiqlanishni boshladi. Go'yoki Qur'on sunnatdek tasdiqlanishni boshladi. Xotiningizdan men haqimda chiqqan to'g'ri yolg'on shikoyatlar quloqingizga go'yoki quloqingizga asaldek quyular edi. Xotiningizning shikoyatlari asaldek quyilib, yuragingizdan bizga nisbatan adovatdan chiqar edi. Lekin men ham qolishmadim. Men ham xuddi shu yo'lni tutishni boshladim. Yoshligimizda otamiz bilan amakimiz urushsa, xafa bo'lar edik. Achig'imiz chiqar edi. Nima sababdan biz ularning xatosini qaytalayapmiz? Vaqt o'tdi, oylar o'tdi, yillar o'tdi. Kun o'tyapti, vaqt o'tyapti. U bilan birga adovat, nafrat, yiroqlashlik, kek, hasadlar ziyoda bo'lyapti. Aka ukamizning o'rtasida. Esizdami aka? Ey akajon, jigarim. Opamiz bilan qanaqa muomala qilar edik? Uyga kirib o'ynar edik, achig'ini tayyor edik, achig'iga bizni so'kar edi. So'ngra bir-birimiz orqamizdan yugurib-yugurib kulib-kulib yurar edik. Esizdami, opam biz bilan o'ynamoqchi bo'lsa, bu o'g'il bolalarni o'yini biz qiz bolalar bilan o'ynamaymiz deb uzoqlashtirar edik. To'g'ri, uzoqlashtirar edik. Lekin esdan chiqarmar edik opamizni. Avaylar edik. Yig'lasa betini o'par edik. Opa, bizni kechiring derdik. Himoya qilardik opamizni. Kechirim so'rab qo'yardik. Hozirchi? Opamdan, senimdan xabar olyapmizmi? Opam bizni haqimizda
WhatsApp orqali biladi nima o'ylatganini. Yaxshi ham WhatsApp bor ekan, WhatsApp bo'lmaganda qiyomatda uchrasharmidik? Vaqt o'tdi, hattoki bir-birimizga hasad qiladigan bo'lib qoldik, jigarlar bo'lib turib. Men bir yutuqlarga erishsam, bekitaman. Siz mashina minadigan bo'lsangiz, kuyukaman. Akam bo'lsangiz ham. Vaholanki bitta uyda yashab, bitta non yeb, bitta dasturxonda, bitta pelada, bitta chaynida choy ichib. Shunaqa bir muammoga keldik. Ha, biz bir-birimizni urushar edik. Tolashar edik. Urushtirib ota-onamizga shikoyat qilar edik. Ota-onamiz bizni o'zimizni so'kar edi. Biz urushganimizda betimiz yuntalab qizarib yara bo'lib ketsa ham bir-birimizni sevar edik. Bir-birimizga mehribon edik. Hozirchi, hozir bizga nima bo'ldi? Qalblarimiz qatib ketdimi? Bag'ri tosh bo'lib ketdikmi? Yoki dunyoning qullariga aylanib ketdikmi? Vaqt o'tdi, zamon o'tdi, yillar o'tdi. Orada janjal bo'ldi. Oddiy gap so'z o'tdi. Men uyga kelib turib, xotinimni, farzandlarimni oldida men bo'ldi. Aka men gaplashmayman deb qaror qildim. Nima bo'ldi dadasi? Deganda men xafa qildim. Urushib ketdik. Qachongacha men gapirib nima turaman? Men ham o'zimga yarasha hurmatim bor. Bo'ldi, gapirsa qarab o'tirmayman. Ursa ham qarab o'tirmayman deb qaror qildim. O'zimni jigarimga qarshi. Meni hurmatim o'zimga yarasha bor dedim. Meni hurmatim, karomatim undan ko'ra balantroq dedim. Vaqt o'tdi, zamon o'tdi. Sochimizga oq tushdi, soqoliga oq tushdi, bellar zaiflashdi, suyalarda kuch qochdi. Bir kun sog'imiz, uch kun kasalimiz, kasal orqasi kasallar kelishni boshladi. Quvvatimiz quvvatsiz bo'lsa ham, adovatimiz quvvatli yosh ekan. Ko'zimizdan nur ketsa ham, adovatimiz o'tkir ekan. Shunaqa darajadaki, agar farzandlarim, ey aka, siz oldiga bormoqchi bo'lsa, ularni man etardim, bormaysan. Chunki 150 yil oldin amaking menga shunaqa degan, bunaqa degan deb ularni sizga borishni to'sar edim. Siz ham qolishmaysiz, siz ham xuddi qilib o'z farzandlaringizni meniki borishidan to'sar edingiz. Agar menim bekini borib kelsa, ichimdan, yuragim, qalbimdan bolalarim yomon ko'rar edim, norozi bo'lar edim. Hattoki ammasiniki borishidan to'sar edim. O'g'lim o'tkizib olib turib, u seni opang bo'ladi, sening bo'ladi. Bizdan keyin ziyorat qilgin, bormaysanmi deb unga vasiyat qilib turib, o'zimni sening uyiga bormardim. O'zim opam uyga bormadi. Agar meni farzandlarim o'zini opa singillari bilan aloqani uzib tashlasa, ya'ni qizlarim bilan la yadkhulul jannata qati'ur rahim derdi. Rasululloh hadisini keltirardim. Jannatga qarindoshliklarini bog'lab uzgan odam kirmaydi derdi. Deb turib, o'zim esa opam uyga borgan esimda yo'q. Qachon borganligim. 10 ming kilometr bo'lgan Hajga har yili borishga vaqt topaman. Lekin bitta shaharda yashagan akam uyiga borishga vaqt topa olmayman. Umraga ming dollarlar xaslab boraman. Seni uyiga borib turib, ikkita non ko'tarib kira olmayman. Namozlarga jikkillab boraman, birinchi saflarda o'qiyman. Nimaga o'qiyman? Alloh meni yaxshi ko'radi-da. Men jannatga kiraman, men musulmonman deyman. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisi Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu kim oxiratga va Alloh iymon keltirsa jigarli rishtalarni bog'lasin degan hadisni esdan chiqaraman. Opam yoki akam uyiga boradigan bo'lsam ham ularda faqat reanimasiga yotib qolgandan keyin boraman. Noilojlikdan.